Открываю двери без ключа. Налетели, как саранча. Assalomu alaykum. Mana kech bo'lishiga qaramasdan soat 9. Mana shuncha Dilorom ham har kuni ishdan chiqib kelib hamkor qilyaptilar. Har kuni 3-4 ta hamkor qilyaptilar. 6 yulduzli direktor bo'lish nasib qilsin. Dilnoz opa, sizga ham, Ziyora opa, sizga ham, Malika opa, sizga ham, hammamizga, Dilorom opa, sizga ham birga sayohatlarga borish nasib qilsin, ilohim. Xayrli bo'lsin. Mana, Dilnoz opa, подарка ngiz, tabriklayman. Greenleaf. Dilnoz opam oldilar. Endi hozir Ziyora opamga beraman. 6 yulduzli direktor bo'lish nasib qilsin. Tabriklayman. Malika opamni ham tabriklayman. Xayrli bo'lsin. Ziyora opa, sizni ham tabriklayman. Xayrli bo'lsin. Bu Dilnoz opamni nevaralariniki. Greenleaf. Assalomu alaykum. Mana kech bo'lishiga qaramasdan Dilafruz opamni, Arofat opam hamkor bo'ldilar. 6 yulduzli direktor bo'lish nasib qilsin. Ilohim. Ilohim sayohatlarga, umraga, Qatarga, Xitoyga birga borish nasib qilsin. Ilohim xayrli bo'lsin. Mana подарки. Mana ketma-ket xaridlar yomg'ir yog'ilyapti. Zilola opamni qizlari yosh bo'lishlariga qaramasdan hamkor bo'ldilar. 6 yulduzli direktor bo'lish nasib qilsin. Ilohim sayohatlarga birga borish nasib qilsin. Mana подарки, tabriklayman.